Menga eng katta siyosatimga dushman qilgan avvalambor Xorazm viloyatini hokimi janob Ermanov. Kommentariya mana Ermanovga men tabrik so'zi yuboraman mana. Mana kommentariya senga va senga o'xshagan noinsoflaringga. Sen juda advokat bo'lib hokimni, shahar hokimni jinoiy javobgarlikka tortamisan? Sen bosh vazirimizga iltimos qilding. Mana endi seni qilgan menga do'stliging. Mana bugungi chiqqan sen to'g'ringda va meni siyosatim to'g'risida mana. Sen noinsof menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan sen qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Mana kommentariyani o'qi. S kommentariyami internet пользует отношение сноса недвижимости после премьера министр. Borganlardan keyin odamlar nima deydi? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiyaman, ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мошвора барои миноксидил мегам инам 3 мо 5 барои ришан дору гирифта будам. Ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гирен интернети sofsavdo.ru. Мана бугунги ертала мана сани расминг. Сани расминг йўқ берди бош вазир билан президент сиёсатига налат деяпти. Ўтирган одамларинг, атрофингда юрган одам мана менга қилган силарда 2 йилдаги душман. А уни бузишдан олдин каллаң билан ўтириб ерга бузгандан пойдами? У ноинсобларга шунча пул бердик, 30 миллиард, 50 миллиард пулимни олдинг. А нима қиласан у пулни? Сан нима? Катта холанги пулими бу, минфинди пули. Ё ўтқизиб қўйган жойинг борми сан Ўзбекистонга биттан ноинсоблар? А бироди ишдан олиш бўлса, дарроқ адвокат бўласан. Жиноят жавобгар тортиш бўлса, дарроқ ҳаммага адвокат бўласан. А буни мен қандай ўқиб кабинетда тинч ўтира олай? Mana bugun, bugungi ertalabki menga bo'lgan taklif. Bering o'sha mana salomni. Mana ikkinchi janob Qashqadaryoni vallomati bor bir. Ruziyev degan 5 yil qishloq xo'jaligi vaziri bo'lgan noinsob. Mana xizmatimizda rahbari borgandan keyin mana 19.01 avgustgacha Azizov borgandan keyin mana chiqqan hamma akkauntdagi hamma oliglar bitta jinning qarindoshi bilan aloqib butun dunyoni sharmanda qildi mani siyosatimni. O'zingni rayoning, o'zing hokim bo'lgansan, u qilaman, bu qilaman, tayyor hokimni. Bitta odaming yo'qda, u Dehqonobodga tarmashasan taglikkinlar. Mana seni qilgan menga do'stliging, O'zbekistonning hozir ochiqlik, poklik, kecha kunduz uxlamay qilgan siyosatimga, sen atrofingda o'tirgan hamma noinsoflarimni qilgan do'stliging. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni? Odamku, sen o'zingdan xulosa qil, sen uyingga birov buzsa. Noinsofman, kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb? Birontanga topshiriq bergan yo'qman, buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib janob Zokirov degan mo'allim vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Mana seni do'stliging janob Ruziyev. O'zingni o'sha rayonga hokim qilib yuboraman aytib qo'y. Mana bugun kommentariy internet пользует отношение сноса недвижимости Farg'ona viloyatining hokimi noinsof Rishtonda. Shuncha pul berib, yaxshi natija qilib, men sizlarga tayyor pul beryapman. Nima deb pul beryapman? Bobod qishloq qilinglar deb. Mana seni menga do'stliging janob haligi G'aniyev degan vallomat. Atrofingdagi yurgan noinsoblar bilan mana hamma narsa mana sani rasming yo'q, prezident rasmi bor. Odamlar yig'layapti. Prezident mana ko'rgin internetda. Hamma G'aniyevni gapi yo'q. Sen noinsob borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab buza buz deysan. Buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. O'zingni kallangni buz. Men seni shu uchun tarbiya qilib yurdim. Mana sizlarni qilgan do'stliklaring, mana sizlarni qilgan hamma sizlarga qosh qo'yaman deb ko'zi chiqarib butun O'zbekistonni mana endi detskiy trud bor edi, detskiy trud yo'q. Hech bola qolmadi endi. Endi faqat O'zbekistonda hamma mana shu internet nima prezident topshiriq bergan buzish, odamlarni norizo qilish. Nechi marta aytdim, noinsob Man Rishton bo'yicha ham senga shuncha pul berib aytdimki, Rishtonni yangi qilish kerak, rozi qilib qilish kerak deb. Janob G'aniyev tajribali hokim
Sizler kanda kaz, Ruzi'yi bir kavan kıyan açısın. Mayli Ermanov keçek egen. Sen iki kavancı. Sizler bilen, bana şunu de kette kette işlerdi biz amalga aşırılamız mı? Hiç kaça aşırılamayız. Demek ki sizlerge bir topşuruk bir işi olsa. Adam korkadı. Demek ki senin seviyen yok, bilimin yok, ilimin yok. Kitap okumuyorsan, prezidentlik kararını okumuyorsan. Şunlarda hamması inovatka alıp albette bugün bana ya man selektörde uzun otkızganım. Umuman dörtte sektörde işini baş vazir. Bana şu bir haftanın içinde yangı manga karar taklif kıladı ki dörtte sektör işlemeye. İkinciden masuliyet ve cevapgarlık yok. Üçüncüden adamlardı man birinci günden et yapam. Adamdı bugün razı kılaylı. Asılar özü razı kılış ağda tursun. Kıyan işin hamması narazılık. Hamması narazılık. Şunun için bana en kattan bu kun tartıbı uçuştan aldın. En kattan mesele baş vazirimiz dörtte sektör boyunca prezident kararını tayinlaydı. Masuliyet ve cevapgarlığı. Hamma yerde şu fakat Urgenç. Urgenç, Aşkabat, Köçesi, Mahalle Aşkabat, Gorut Urgenç. Hamma internet. Hamma yerde. Kaşkadaryo, Navoiy. Мана, к примеру, город Навай в рамках программы по строительству социального жилья в 2018 году было сдано 16 семиэтажных домов. Квартиры выдавались малообеспеченным жителям по льготным ипотечным кредитам. В январе застройщик и банк пересмотрели его условия, в связи с чем цена на двухкомнатные квартиры повысилась на 25 миллионов, трехкомнатные 47. Это вызвало возмущение среди владельцев квартиры и стало причиной коллективного обращения хакимият. Кабул, бу нима деген гап, кана? Бу санда нима бу? Бу нима яна ойим манге? Ассаламу алейкум, мухтарам президент. Мухтарам Шавкат Мирзиёевич, ҳақиқатан ўтган шунақа ҳолат бўлди. Биз мана шу шаҳардаги 10 ой бўйича дастлаб қурилишда биринчи нархини бердик, шу иккинчи ўзини реал қарордан кейин нарх чиқканда шу масала келиб чиқди. Мухтарам Шавкат Мирзиёевич, мен узр сўрайман бу бўйича. Buni o'z joyida kelib to'rtta seti bilan arasini ochuvdik qishloq qurilish masalalari bo'yicha. Agar prezident siyosatini o'tkazaman deb qurilishni boshlagan bo'lsang, o'zingni oyligingdan to'lab bo'lsa ham odamlarni rozi qilib o'sha quruvchiga ayt, sen bir yil shunday qilgin, kelgusi yil og'ayni foydang bilan chiqasan deb. Darrov quruvching bir yilda boy bo'lish, mana Sirg'alida qanday gaplar chiqib ketdi. Man uy qurib, mana sizlarda sizlarga o'xshagan noinsoflar bilan ishlaganim uchun bundan butun O'zbekistonni, butun dunyoga sharmanda qilyapti. Ermanov, Ruziyev, G'aniyev, boshqa o'xshagan odamlar. Biz 2,5 yilda bergan pulimiz 30 yilda tadbirkorlikka bermagan pulimiz. Agar nima deydi, miqdorni olsak, ko'proqdan, undan ham ko'p. A xo'sh shunday ekan, buni natijasi iqtisodiyotda, buni natijasi odamlarning kayfiyatida, buni natijasi yalpi ishlab chiqarishda bo'lish kerak. A uni shu bergan kreditni 60% hali iqtisodiyotda o'zini ta'sirini ijobiy ko'rsatgan yo'q, janob Qo'chqor. Bu sani qip-qizil sani aybing. Qip-qizil sani aybing. Mana ertalab shu internetda o'qib tinchimadi hali bu. Shuning uchun Aripov bilan Nizamiddinovga topshirib, qaysi viloyat hokimini ishdan olishni taklif bering. Menga kerak emas. Men yana bir marta aytayapman. Bu siyosat bilan biz uzoqqa bora olmaymiz. Zo'ravonlik siyosati bilan. Agar zo'ravonlik siyosati bo'lganda 30 yilda zo'r bo'lib ketardik biz. Bu madaniyatsizlik bu. Bizni hozir qilgan Ermanovni qilgan qilig'i, Ruziyevni qilgan xiyonati, xiyonat Ruziyev qilgan xiyonati. Uchovi internetga murojaat qilsin. Uchta hokimimiz Abdulla Imomovich internetga Ruziyev ham, Ermanov ham va G'aniyev ham hammasi qanday qilib murojaat qilishini siz o'zingiz ayting. Butun elga aytsin. Mani ahmoqligim uchun, mani xiyonatligim uchun O'zbekistonda unda o'ylamanglar. Man ahmoqman. Man xiyonat qilganman. Millat emas, mamlakat emas, davlat emas deb o'sha kerak bo'lsa butun blokerlarni hammasini yig'sin ular. Yig'sin blokerlarga o'zlari hisobot bersin.